Xo'p, obunachilar, xudo xohlasa, реальный savdo bo'layotgan yerga kelib Yurasiz qoldi. beraman aka. 18dan so'ra. 18dan bo'ldimi? 18 ming to'rt yuzdan bermayman. Ustiga yuz berasiz, 18 yarim ustiga. 18,5 ga. 18,5dan. To'g'ri. Obunachilar uchun maxsus. Xudo xohlasa, bitta like bosib qo'yinglar. Bundan ham arzon chiqardi aqlli. Xudo xohlasa, Joningiz kelaverasizlar, omon xudo xohlasa, jo'l qilib berishadi. Aka, arzon ekanmi? Haqiqatdan o'sha реальный. Sizlar topib, mana реальный, mana. Baqqani olyapti, xudo xohlasa, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Qayerdan keldingiz? Andijonda, Xo'jaoboddan. Xo'jabod. Andijon, Xo'jaboddan. Доставка lar, arqon Доставка hamma yoq ichida, xudo xohlasa, mana. Bir Yev hafta ichidan hamma yoq, mana. Garantiyasi berdik. Kelishaveradi, xudo xohlasa, mol serab. Ertaga yana keladi. Yana kelasiz, kelishadi. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa, mana to'rtta buqamiz 18 million 500 ming so'mdan baraka bo'ldi. Alloh taolo olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, akalar. Xudo xohlasa, kimga ma'qul kelsa, narx-navosi mollarimiz videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Partiya haligisi ko'p, xudo xohlasa, akalar, mana. Soni serob. Jonivorlar. Bizga bu tirab emas. Ya, mana qara, mehmonni hurmati bor. 200 mingga osham qilib berasiz Aka, hozir. qara. Shuni 200 mingni so'rayapsiz. Shuni Aka, bolamay chiqding, bolamasa Qilib beraman. Rovuz. Bering. 100 ming 50 ming. Havasni beravering, biz qilib beraylik. Bizni bo'ynimizda qolsin shu narsa. Bo'ldi, voy. Baraka. 9 million. 200 ming so'rangsiz. Besh yuz emas. Yo'q, qarang. Siz so'rangdi. Men ko'p emas, 500 emas. So'rang 200 bo'ldi, baraka. Voy. Baraka. 19 million 200 ming bo'ldi, bor, baraka. 19 millionga xursandchilik bilan baraka. Hozir xatolik qilmang, unaqa Qo'shsalarni beraman. 100 qo'shdim. Bo'ldi. Xudo xohlasa, obunachilar, baraka bo'ldi. Tog'a, qayerdan keldingizlar? Chimyonni. Chimyon. Farg'ona chimyoni. Farg'ona chimyondan kelishibdi. Mana shu buqachamiz, xudo xohlasa, baraka bo'ldi. 19 million 100 ming Assalomu so'm. alaykum, obunachilar, xudo xohlasa ertalab keladilar, hoji buva. O, hoji buva. Ya siz keng, siz gapirasiz. Ertalab ertalab kelishuvdi. Endi taratganimizda kelishuvdi. Aynan aynan kelib endi olishyapti. Xudo xohlasa, kelinglar. Arzon kelaveradi. Arzon. Haligi bozordan 1 million arzon, 5 million arzon emas. Xudo xohlasa, eldan ozgina arzon qilib beryapmiz, molimiz tugayapti. Kelaverasizlar, sizlarga ham bor, yana keladi. Xudo xohlasa, akalar, Kelib saqlaydi. Keng. ichkarida boshlaymiz. Molimiz sevrab kelaverasizlar bemalol. Assalomu alaykum, chorvador aka, uka, do'sti birodarlar. Xudo xohlasa, videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Abdulhamid bugun, uka, полторашка buqa chiqarmading degan akalarimizga, xudo xohlasa, полторашка buqani zo'rlaridan kelgan, chempionlaridan. Ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olib, bir chaynab choy damlab oling, akalar. Narxini eshitib ishonavering. Narxi juda yengil, akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasidan o'sha afsonaviy arzonchi Avazbek akamizni mini firmasidamiz, akalar. Xudo xohlasa, mana klientlarimiz keldi. Obunachilar, xudo xohlasa, akalar. Videoni ko'p cho'zmaymiz. Avazbek akamni o'zlariga yuzlanamiz. Qo'llaridan kelgancha chiroyli qilib, manfaatli video qilib berishga harakat qiladilar, aka. Assalomu alaykum. Aka, Obunachilar, assalomu aka, alaykum. oldingizmi? Hammasi ekan. Kayfiyatlar. Kayfiyatlar yuzga yuz yuradi, yuzga. Xudo xohlasa. Joningiz omon bo'lsin. Xo'p, obunachilar, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan ko'rayotgan, musofirda ko'rayotgan akalarga xudo xohlasa от души kelaverasizlar. Odamlar kelishyapti. Xudo xohlasa, sizlarga ham bor. Ertaga indinga keladi yana. Tagi serob. Qo'ldan kelgancha qulay qilib beramiz. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, akalar, mana obunachilarimiz jonlari omon bo'lsin. Aka, qayerdan boshlaymiz? Shu tarafdan boshlayveramiz, a? Bo'ldi. Birinchisi, xudo xohlasa, akalar, oq tumshuq, oq quloq variantidan. Mana shved variantidan aka. O, mol. Handalagini ham ko'ring. Alloh boshdan ko'rsatsin. Yaxshi narsa ekan lekin. Endi sherigi sotilib ketib qoldi. 9 million 100 ming ketdi. Ay, jonivor. Mana buni ko'ring. Orqa boshlari, oyoq qo'llari ideal holatda. Xudo xohlasa, akalar, yelka sohalari. Rozi degan. Xo'p, aka, o'zim chiqarib beramiz, buni endi sherigi sotilib ketib qoldi endi. Nechi pul, aka, o'zi? O'zi shu hozir bir joyga chiqarmoqchi edim, 19,5 dan kami bor deb. Qani? 19 million 100 mingga ketdi. U sherigi Buni 19 million 300 ming kami xayri bor. Baraka, joningiz omon bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa, telefon qilasizlar. Kami xayri bo'ladi. Xo'p, navbatdagilari. Bo'ylari 120 oshiq bir. Hop, birinchisi. Bo'ylari 120 oshiq, akalar. Ha, mana ko'ring. Orqa boshlari, oyoq qo'llari ham yo'g'on, yaxshi narsa ekan endi. O, yelkasini ko'ring. O'ta dahshat. Ingichkasi yo'q mollar ichida. Xo'p, ikkinchisi, akalar. Uzun qarang molni. Ay, jonivor. Qushlarni qarang, aka. Mashalloh. O'ta dahshat. Laykni bosib, akalar, maksimalni поддержка qilib turinglar, xudo xohlasa, akalar, narxi yengillardi. Ha, bag'i xudo xohlasa. Mana bo'lsin. Shvedlar. Ay, jonivor. Xudo xohlasa, o'ta dahshat. Oq tumshuq. Ko'mishlarni qaytarib turib, xudo xohlasa. Uzunlik holatiga ham yaxshilab e'tibor berasiz molda aka, mana ko'ring. Uzunliklari o'ta chiroyli mol. Xo'p, aka, uchalasi. Qara. Biri 18 dan, mana biri 20 dan plyusga chiqaveradi. Bir joyga mana. Qani? Mana u baland aytib 20 million kam bor, 19 yarim emas. Mana unga yengil aytayin ha. Aka, nuqtani qo'yib qo'ying. 18 million 300 ming so'm, undan 1 million bor. 18 million 300 ming so'mdan. Yana kami xayri bor. Joningiz omon bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa telefon qilishga shoshilaverasizlar. Bugun real arzon bo'lyapti mana shu mol. Ishoning. Shved. Oq tumshuq, oq quloq. Xo'p, navbatdagisi akalar, xudo xohlasa. 1.18 bu ham. 1.18. 1.17, Molni 1.18. yelkasiga ham yaxshilab e'tibor bering. Kengligini ko'ring mol. Bu birinchisi. Jonivor. Xo'p, birinchisiga aka, yaltirashini ham ko'ring mol. Bitta dahshat, xudo xohlasa. Rosa boqarman narsalar. Xo'p, ikkinchisiga akalar, boshini ko'ring. Mana qara. Uzunligini ham ko'ring. Orqa boshlari akalar, u yelka sohalariga ham yaxshilab e'tibor berasizlar. Oyoq qo'llari xudo xohlasa ideal holatda. Ikkalasi aka bir joyga. Ikkalasi qarang. 100 ming 50 ming emas. Hop. U narigilardan 300 ming kam. 18 dan chiroyli kami xayri bo'ladi. Telefon qilsa Baraka, joningiz omon bo'lsin. Endi sal ikkita kichkinaroq, puli ozroq degan. Akalar, puli yengilroq bu, lekin sifati, Ama shved sorti bo'ladi, hammasi. bir xil bo'lsin degan akalarimizga xudo xohlasa. Mana. Sifat bir xil, sort bir xil akalar. Suyak ham bir xil. Ozgina bo'yida narxi, Bular 15. narxi bilan bo'yida farq bor, lekin juda chiroyli narsa ekan. O'ta chiroyli. Ha. Bunisi qo'polroq, bunisi o'ta chiroyli. Mana Bu bu ama yengil ama. xudo xohlasa. 18 million 17 million 800 qilsa. Ha? Mana. Unaqa emasmi aka? Bunaqa 100 ming 50 ming emas. 400 mingdan, 17 million 600 mingdan kami xayri bor. Tilla ortib. Baraka, joningiz omon bo'lsin. Obunachilar, lekin bosaveradigan yeri keldi. Ishonavering, bosaveradigan joyi keldi. Xo'p, aka, o tarafda ham bor-da. Joningiz sog' bo'lsin. Videoni o'tkazmasdan akalar like tirsillatib turinglar aka. Gibrid. Gibrid variantidan so'raganlar aka. Bo'ylari Bo'ylari 1.15 plyusga olishaveradi. 1.15. molda aka, mana oyoq tuzilishlariga ham yaxshilab e'tibor bering lekin. Qorin sohalariga Narxi qulay. nechi pul aka? Bunaqa gibrid ekan deb 20 million qo'ya olmaymiz. Gapiring. Bunga 18 million 500 ming kami xayri bor. Xudo xohlasa dastlabkasi vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib beramiz. Bab baraka. O'g'il emasmi bu? Arzon bo'lyapti lekin. Ishoning, arzon bo'lyapti lekin. Menda 3 ta bor. Xo'p, akalar, mana bu yerda 3 dona. Yanada pul yengil bo'ladi. Lekin bu mol Talab yurgan mol. Suyak. uzunligini ko'ring. Suyak, suyak. 3 metr chiqadi. Molni uzunligi ham o'ta uzun narsa ekan. Poyezd. Bo'yi 1.22. Bo'ylari 1.22. O'zini qo'yamiz aka? Nechi pul aka? Nazi aka qo'shib qo'ysa bo'laveradi 18,5. Ko'ring, aka, nima qo'shmadilar? Просто pul yengil bo'lgan. Ha, yengil kelgan, yengil sotamiz. aka. Bunga 17 million 800 ming berishadi, kami xayri bor, telefon qilsa o'tib beraman. Baraka, joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa telefon qilasizlar, chiroyli qilib xayri kami bor. Buni ikkitasi. Xo'p, ikkalasi bitta chiqadi aka buni. 13 ta. Xo'p, yelkasi. Bu qorinni kattaligini ko'ring. Xo'p, yeyishlari zo'r. Emi yelka bu qarang. Eston bir shved. Xo'p, eston ishqibozlarga akalar sifatli, chiroylisidan. Mana bu yelkani ham kengligini ko'ring. Ko'mishini qaytarib turib. Jonivor, zochkasini chaynab turibdi, mana bu ko'ring. Oxirgi sensatsiya qilaymi? Jonivor. Portada ichi aka bugun. Qara, 17 million 800, 17 million 600 emas. Bunga 17 million so'mdan. Telefon qilsa sunnatiga chiroyli o'tib beraman. Tanlab olishi 17 dan bir joy o'zi kam bor. Baraka, joningiz sog' bo'lsin. Otangizga rahmat. Obunachilar, xudo xohlasa mana ozmi ko'pmi mollarimiz narx-navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritdik. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Ekran qarshisidagi nomerlar 24 ga 7. Bemalol telefon qilavering. Kechasimi, kunduzimi bu videoni bir yildan keyin ko'rayotgan bo'lsangiz ham telefon qilaverasizlar. Sababi yil 12 oy bu yerda mol uzilmaydi. Xo'p, mana bu yerdagi buqalarimiz xudo xohlasa sotildi. 13 million 400 ming so'mga sotildi aka, mana shu akamiz oldilar. Jonlari omon bo'lsin, baraka toping aka. Xudo xohlasa. Sotgan ham baraka topsin. Olganga ham, sotganga ham Alloh taolo barakasini bersin. Xo'p, mana bunisi akalar, bunisi 19 million 100 bo'ldi. 19 million 100 ming so'mga baraka bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa kelaverasizlar, mollarimiz tagi seroq. Xo'p, kanalimizda obuna bo'lmaganlar akalar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa biz yuklab borayotgan videolarimizda eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Vodiy yuzdan uzoqlashmang. Arzon, sifatli, garantiyalisi faqat Vodiy yuzda akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.